Assalomu alaykum. Yaxshi odam yaxshi kuladi deydi donishmandlar. Demak, insonni nimadan kulayotganligiga qarab uni kimligini bilsa bo'lar ekan. Siz bilan biz faqat beg'araz, yengil hazil mutoyiba qilamiz, kulishamiz. Ruxsatingiz bilan sizki show ijodkorlari o'z ishlarini boshlaydi. Ayolingizga ham yoqadi? Yo'q. Xotin. Bunisi ham xotin. Jonim, siqilma. Asabiylashma. İşte beliga tepding-ku. Mana bitta odam kelib, shuni olamiz, ketamiz. Kompyuterimda rosta virus ko'payib ketgan. Nima qilishim kerak, a? Alo. Alo, alo. Oğlum yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Toshkentda tinchmi? O'qishing yaxshimi? Ob-havo ham sovib qoldi. Nima telefonlarimni ko'tarmaysan? Senga bir hol ahvol so'ray deyman. Ko'tarmaysan, bosib qo'yasan, ko'tarmaysan, bosib qo'yasan. Nima issiq kiyiming bormi? Sovqotmayapsanmi kiyimlaringda? Amaki, iltimos. Qadib telefon qilavermang. Men o'g'lingiz emasman, men mashinikman. Odamlarga SMS yozaman, iltimos qiynalib qoldim, pul tashlavoringlar deydigan bola menman, iltimos. O'g'lingiz emasman, qilavermang qadib menga. Voy, men o'g'limni ovozidan tanimaymanmi? Sen o'g'limsan-san. Ya, men tanib turibman seni, o'g'lim. Ya, nima bunaqa deyapsan? Alo. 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 Voy, bir marta pul bermaganimga otasidan tonnimmi? Qo'rqdi. Pul bo'lsin, ha, pul bo'lsin. Xodda tayyor bo'ldimi? Bo'ldi, mana aka kel. Ya, rahmat. Xo'p. Kelib turing yana. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Son, meni yema, men oddiy xotokman, sehrli xotokman. Sening uchta tilagingni bajo keltiraman. Iltimos, faqat meni yeb yuborma. Iltimos, xohlagan uchta tilagingni bajo keltiraman. Ey inson, meni yema. Uchta tilak. Men xotokligim kelyapti. Yo'q, unday qilma. Aziz yurttaşlar, şunu bilasizmi? Kök rang sizdagi ishga va o'qishga bo'lgan xohishni oshirar ekan. Ya'ni o'sha ishxona bo'ladimi yoki darsxona bo'ladimi, shunga ko'proq kök rangni ishlatishni mutaxassislar maslahat berishyapti. Sizga ishlarimiz esa davom etadi. Ket. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kompyuterimda rosta virus ko'payib ketgan. Nima qilishim kerak, a? Qo'lingizni sovunlab kuniga 5 mahal, 6 mahal yuving. Yaxshilab sovunlab yuving. Keyin antiseptik sepingda qo'lingizni keyin maska taqib olsangiz, kompyuteringizga hech qanday virus yuqmaydi. Keyin chesnok iste'mol qilish kerak. Limon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelay xizmat. Shu yerda ishlaysizmi ukam? Ha, shu yerda ishlayman, shu yerda. Flishka bormi sizlarda? Yaxshisi. Ha, bor. Akajon, flishka sizga qanaqasi kerak? Qimmatroq kerakmi, arzonroq kerakmi? Gigabayt ko'taroq kerakmi, terabayt ko'taroq kerakmi? Yo'q, menga pulini farqi yo'q. Gigabaytni farqi yo'q. Menga shunaqa flishka bo'lishi kerakki, asabim o'ynamasin. Bu xil flishkalar bor. Birinchi tomon tiqasiz, kirmaydi. To'g'rimi? Keyin ikkinchi tomon tiqasiz, yana kirmaydi. Kim birinchi tomon tiqsa kiradi. Shunga birdaniga tiqqanda kiradigan bo'lish kerak-da. Juda asabim o'ynaydi. Birinchi tomon tiqaman, kirmaydi. Ikkinchi tomon yana kirmaydi. Birni yana boshqa tomon tiqsam kiradi. Mani nervim ko'tarmaydi narsalar. Maydalab tashlagim keladi. Aziz yurtdoshlar, hech o'ylab ko'rganmisiz? Mana avtomobillar o'zi harakatlanish vositasi. Harakatlanish vositasi bo'lishiga qaramasdan avtomobillar ishlab chiqarilgan vaqtidan hisoblanganda 95% umri to'xtab turish bilan o'tar ekan. Yurish vaqti umrini 5% ekan, to'xtab turish vaqti 95% ekan. Sketchlarimiz esa davom etadi. Ketdik. Jonim, uzr. Sal kech qoldim. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Tinchlik, ikkita yengiligim bor.
Bittasi yaxshi, ikkinchisi yomon. Ha, yaxshisidan boshlaydi jonim. Mashiningiz airbag yostiqchasi zo'r ishlar ekan. Shart emas. Mana yomoni shart emas. Men bildim shu. Hozir ustalarga qila qolay bo'lmasa tezroq. Sokrege. Keling, shu tanasiga qarashib o'ring, savol keldi. Nima? Qarang. Ha? Savolni qarang. Xo'p. Sovet paytidagi eng arzon spirtlik ichimlik. Adikalon. Trainoy adikalon bo'lardi. Adikalon. Yo'q, adikalon yo'q. Turkilada adikalon. Ha, mana santexnik tanishlarim bo'lardi. Bay bay bay. Uyga kirib kelsa adikalon undan oldin kirib kelardi. To'g'ri keldi, zo'r keldi. Bilaman da, man bilaman, bilaman da. Yana savollar bizga turasan. Jonim, siqilma. Asabiylashma. Harakatda bu. Bu dim sen asabiyni buzganingga arzimaydi. Uni ustiga sen bugun sug'urta qildirgansan, to'g'rimi ertalab? Sug'urta pulini ajratadi, shu pulga remont qilamiz, jonim. Asabiylashma. Endi ketyotdim, de sug'urta qilishga. Hal qildirmoqmiding? Yo'q. Noran. Tozakir. Kecha dahshat kino ko'rdim-da. Yo'q, e? Nima kino ko'rdingiz? Ahrana degan kino. U bizga to'g'rimizda. Xuddi senga o'xshagan ahrana bo'ladi-da. Menga o'xshagan bir baqvat yigit keladi-da, orqa tomondan kelib, bolta bilan bitta uradi, ahrana gup uchadi. Bitta uchardi, anirkan. Ana boltasini tig'i zaharlangan bo'lsa kerak-da. Boltasi bo'ynidan bor kuchi bilan bitta qo'ydi, turmadi qaytib. Bolta zaharlangan bo'lishi mumkin. Qanaqasiga, men hayron qolaman-da. Sug'urta kompaniyasiga 5 metrgina qolganda mashinani urganingni qara. До конца маршрута осталось 5 метров. Рахмат. Reyhanın nalaları kütür açılıp yürseniz her Assalamu aleyküm. Sizle çerçeveler falan var. Kerim merhamet. Bu kalbasaları sizde en kımmat kaysa var mı? En kımmatı mı? Hemen hanım kımmat. Bak bana şu rupara izleyin. Şöyle? Ana şu en kımmat kalbasamız şu. Zor kımmat burada. Mazası yemleyken. Zor mu? Elini yaradı diyor. Şunu düşünme oksana. Mamısı. Mazasını ko'rish kim razgini kesib bering, mazasini ko'raylik. Uzr, ming bor uzr, men mazasini ko'rishga bera olmayman. Nega? Men unchalik yuqqa kesa olmayman. Jonim, esingdami tug'ilgan kuningga tilla sipochka olib beraman dedim. Esimda. Mana tilla sipochka senga jonim, mana. Buni puliga senga sipochka olsa bo'lardi. Yo, tilla sipochka. Sizga maslahatim, mana shu aboylar yotoqxonaga to'g'ri keladi. Ayolingizga ham yoqadi. Yo'q. Jongina, yo'q. Yo'q dedimmi? Yo'q. Olib bermayman senga bu gul qog'ozni. Menga yoqmadi bu gul qog'ozing. Sotuvchining kiyimini qaytarib bergan o'ziga. Ha, xomush siz yaxshi qiz tanladingizmi? O'ylayapman, to'g'ri keladimi, yo'qmi, yarasharmikan. Mana shunisimi? Voy, juda ham yaxshi to'g'ri keladi, qarang. Uyingizga ham mana, qarang, o'zingizga ham turing-turing-da, mana yaqinroq turing. Mana qarang, qanaqa to'g'ri keladi. Voy, voy, rangingizga ham to'g'ri keldi, so'ychi Davron. Aynani olib kel. Qani, mana qarang, qanaqa to'g'ri kelyapti. Ha? Qora bo'lsa juda yaxshi. Bizim lekin. Sochingizga ham, ko'ynagingizga ham, o'zingizga ham, uyingizga ham. Olamizmi? Olamiz. Davron ora. Topala. Kassaga yuring.
hamma kunlarning ichida seshanba kuni xodimlarning ishga kelmay qolishi eng past ko'rsatkichda bo'lar ekan. 11% bo'lar ekan. Qolgan haftaning kunlarida ishga kelmaslik bundan ko'ra baland bo'lar ekan. Ya bu tirib tinchimagan odamlar shuni ham hisoblab chiqishibdi. Biz esa sketchlarimizni davom ettiramiz. Ketdik. Kamila xon kiring. Qog'oz oling. E'lon yozing. Ta kompaniyamiz ishga qabul qiladi. Farrosh, elektrik, programmist, dasturchi, haydovchi va bog'bon. Yoki kompaniyamiz sotadi. Shvabra, ambur, kompyuter, mashina va supurgi. Tushundingizmi qaytaraman? Kompaniyamiz ishga qabul qiladi. Farrosh, elektrik, programmachi, haydovchi va bog'bon. Yoki sotadi. Ya'ni kompaniyamiz sotadi. Shvabra, ambur, kompyuter, mashina va supurgi. Mana. Xo'sh, nima sabab bizani kompaniyamizda ishlamoqchisiz? Endi bilasizmi, menda ikkita yo'lim bor edi. Birinchisi sizlarni kompaniyaga kelib ishlash, ikkinchisi kuchli gipnozchi bu. O'shanga yordamchi bo'lish. Shuning uchun sizlarni kompaniyaga ishga keldim. Yoki kuchli gipnozchi gipnoz qilib qo'yib, sizlarni kompaniyaga keldim deb o'ylamanmi? Bu tinib tinchmagan olimlar, shuni ham kuzatishibdi. Olimlarning aytishlariga qaraganda, pandalar xafa bo'lgan paytda yolg'iz o'tirishni xohlashar ekan. Panda shu tomonda o'zimizga o'xshab ketar ekan. Ba'zida xafa bo'lganimizda hech kim bilan gaplashgimiz ham kelmaydi, ko'rishgimiz ham kelmaydi. Sketchlarimiz davom etadi. Ketdik. Mana siz do'ppilarga qiziqar ekansiz. Do'ppilar mana bu ikki taraflarimiz, mana do'ppilar har xil. O'g'il bolaniki, qiz bolaniki, yili ham eski, ham 100 yil, 200 yil oldingi. Bu eksponatimiz yangi eksponat. Vaysaq ayol deb nomlanadi. O'sha ko'p gapirganligi, noo'rin gapiraverganligi, o'sha tufayli shunaqa nomlangan bu. Qanaqasiga vaysaqa? Bu qiz ko'zini yumib turgan bo'lsa, ko'zini yumib turgan odam hech qanaqasiga vaysaqa bo'lolmaydi. Vaysaqa bo'lish uchun ko'zi ochiq bo'lishi kerak. Bu qizni ko'zi yumuq. Hech qanaqaga vaysaqa ham o'xshamaydi. Ko'p gapiradigan qizga ham o'xshamaydi. Bilmadim siz nima unaqa do'st. Do'ppilarga qiziqar ekansiz, mana do'ppilar ular eksponatlarimiz, har xil do'ppilar, har xil yillarda yigitlariki, qizlariki. Bu yangi eksponatimiz Vaysaqi ayol, mana bunisi Vaysaqi yigit, Vaysaqi qiz va Vaysaqi yigit eksponatlari. Bu eng yangi eksponatimiz mana bu. Sovumagan yangi eksponat. Hurmatli sevishganlar, sevgi so'zining ma'nosini bilasizlarmi? Bilmasanglar bilib olinglar. Sevgi so'zining ma'nosi Yunon tilidan olingan bo'lib, xohish, istak degan ma'noni bildiradi. Demak, men seni sevaman degani, men demak, sen bilan turmush qurishni xohlayman deganiga to'g'ri kelyapti. Mana shunaqa gaplar bilan biz kechlarimizni davom ettiramiz. Qani, ketdik. Jonim, qara, sen bilan anchadan beri gaplashib yurimiz, jiddiy masala bordi. Ha. Agar sen bilan gaplashayotganimni xotinim bilib qolsa, meni o'ldiradi. Agar siz bilan men gaplashayotganimni kimdir bilsa, men sizni birinchi bo'lib o'ldiraman. Tushundingizmi?
Necha soat kutish kerak ekan bu qizni. Assalomu alaykum jon. Yaxshisiz? Ancha kech qoldim. Bozorda edim, yangi kitob oldim. Qarang, 10 kun ichida qana qilib ozishi. O'rgatadigan kitob. Ha, o'rgatadigan. Men bilaman bu kitobni. Men o'qiganman buni. Ketdi? Aylanamiz. Bizning xalqimiz bolajon xalq. Bola bilan gaplashmagan kunimiz yo'q. 4 yashar bola bir kunda 450 ta savol berar ekan. O'rtacha hisoblaganda. Bunga agar 2 tadan javob berganimizda 900 ta javob berishimizga to'g'ri keladi. Agar 3 tadan javob bersak 1350 ta javob berishimizga to'g'ri keladi. Nechta savol bersa ham bolalarimizning savoliga aniq va to'liq zerikmasdan javob beraylik. Kelajakda bu mashaqqatlar o'zini foydali tomonlarini ko'rsatadi. Biz esa sketchlarimizni davom ettiramiz. Ketdik. Davron. Ola beydada. Men qara o'g'lim. Ola beydada. Yaxshi o'tirsin dada. Yo, menki yaxshi o'tiraman. Sen yaxshi o'tirarmikin sen de o'ylab qoldim hozir. Oğlum qanday aytsamkin senga bitta yaxshi, bitta yomon xabarim bor senga. Qaysidan boshlayman? Yomonidan boshlayin dada. Yomoni sani xo'rozing yo'qolib qoldi bolam. Vay, xafa bo'lma, xo'rozing yo'qolib qoldi. Ani chempion xo'rozi? Chempion xo'rozing yo'qolib qoldi. Darvozani yopib yurish kerak edi dada. Mayli, yaxshisini boshlayin, yaxshisini. Ha, yaxshi xabarim, bugun tushlikka qo'l bola tabaka yeymiz. O'z qo'lim bilan tabaka qilaman. Soat nechi bo'ldi soating? Tabaka? Ha. Bir bo'ldi soat. Bir yarimda suzaman. Ketib qolma. Sani xo'rozing juda yaxshi ko'rardi. Alo, qalaysan, yaxshimisan, tuzumisan? Voy, senga zo'r xabarim bor. Biz erim bilan lotereya yutdik, bilasanmi? 50 million so'm. Ha. Topdingmi? Qasos qarama, men qarama onasi. Qizig'i bilasanmi? Mani yilimni yozib yutdik biz. Ha. Bilmadim, endi chetga chiqarmiz. Onasi mana topdim. O'rtasanga qilib beraman. Lotereyani topdim mana. Yozvotganingizni qaysi yilimni yozdingiz? Shu dugonalaringga etilgan yilini yozdim. To'g'risini yozing mana. Keyin sandan keyin kaltayib gap eshitib yurish xohlamayman onasi. Kechirasiz, qatadir ko'rganman. Darxonda turmaysizmi? Yo'q, adashtiryapsiz. Taksi ismasiz 2-3 marta meni olib borib qo'ygandingiz. Yo'q, siz menga yaxshilab qarayman. Boshqa odamman. Men sizni aniq qatadir ko'rganman. Do'konda ishlamaysizmi? Ko'rmagansiz. Ko'rganman, men sizni aniq. A, bo'ldi, bo'ldi, esladim. Diqqat qidiruv doskasida rasmingizni ko'rganman. Ha, qara, tushunmagan. Buyoqqa qarab yuraverasan. Ha? Keyin mundoq ko'tarilsang, ha, ko'tarilsang, o'sh chiqib kelavergin, ha, o'sha. Mundoq yurasan, ha. Ozgina yurib, keyin mundoq yursang, men turibman. Tushunmadim. Ey, buyoqqa qara qalcha, nimaga tushunmaysan? Mundoq kelavergin. Keyin mundoq buyoqqa yursang, ha, sal narroqda men turibman. Ohaylu. Lebe. Bo'ldi, uxladi. Aytdim, uxlasana. Kalaskasi buzilib qoldi, g'ildiratib chiqib ketdi. Buni ustiga xotin gapga ketgan. Hech bo'lmadi. Assalomu alaykum.
Yaxşımısınız? İltimos, şaşıp durdum. Saçımı doğrulap koyayım, mamlaka kılıp. Banketim borutta, borışım gerek. Çiröylü rok bozsun karın. Kişesine uygurmadım, tiz rok bulayım. Ama ki bu yandı. Bana saçım. Banket hali başlanmadı mı? Kaçan başlanmadı? Yok, başlanmadı. Hazır. Bir yarım saat bu başlanmadı. Banket başlanmadı, bir yarım saat bu kadar. Saçız getirdim ben şuna bari olayım. Vay ne mege? Hemen kayıp açken itibar kımaydı, bari olayım. Bana vaktimde olmayın, özgüden vakti zamanı. Bari, bari. Siz mi ettiniz? İttem itibar vermedi, bir yarım saat bu kadar olsa. Öldü, öldü, öldü. Hizmet hakkı 10 bin için teşekkür etseniz bu oldu. Şimdi ben kulum ağırıp kaladı. Şuna zakkı var diz ki. Bana aziz dostlar, biz sizden hayırlaşarak yalnız. Arkamda hayırlı işlerin ortada hamiler buladı. Ruhsatınızla biz ham hamilerimizi tanıştırırsak. Suzani Gülkoğazları ve hamkarımız Zamzam Stüdyası. Hazır Mutayba külgü sizini hiç kaçan terk etmesin. Yine hud düşündeyi yakşı keyfiyette şu kanalda şu vaxtta görüşkünce. Vay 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 stüdyoda yok diyor. İşte yaşlı ver. Ver. Ne yapıyorsun? Şşşşş! Şşşş! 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 Şşşş!